Bugun dasturimizda ko'rsatuv uchun maxsus tanlangan 3 turdagi siroklarni raqamlab chiqqan holda iste'molchilar ixtiyoriga qo'ydik. Konsistensiyalar talabga javob beradi. Qaysi birini esa yaxshisi xarid qilmagan ma'qul. Juda ham shirin. Ularni bir ichib ko'rgandan keyin shunday qilib doimiy talab qila boshlaydi tana. Ular faqatgina bitta turdagi sirok mahsulotiga ovoz berishlari mumkin. Foydali sirok qanaqa sifatga ega bo'lish kerak? Ну, без шоколадной глазури, поменьше, конечно, сахара. Вот я сейчас взяла молочную кухню, творожную пасту, лактовит, кефир ацидофильный, но без сахара. Качество, на жирность, на вкус, конечно, на производителя. Мне шоколадный на купру охотный. Дяхши лекин сырок витамин чун, да? Адам чун витамин. Просто вот последние сырки, которые я смотрела, очень высокий процент жирности, там больше 20%. Чем она вам важна? Ну, как бы поменьше, чтобы всяких было добавок, жирность и более натуральные какие-то ингредиенты. Бугун кайсы турдаги сироклар сифатли ва хамшахарларымыз томонидан севип истеъмол қилиняпти. Кайсы бирини эса яхшиси харид қилмаган маъқул. Айнан шу ҳақда мулоҳаза юритамиз. Лабораторияда эса бу ҳақда фақат ва фақат аниқ маълумот берилишига ишонамиз. Mahalliy ishlab chiqaruvchilar tomonidan ishlangan siroklar sizga yoqadimi? Yoqadi. Yoki chet elki yaxshiroqmi? Yo'q, yo'q, o'zimizniki yaxshi. O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan siroklar ham sizga yoqadimi? Ha. Yoqadi, yaxshi. Bizani o'zimizniki. O'zimizniki ham yaxshi chiqadi. В основном российского производства. Почему наши вас не устраивает? Просто я не знаю их. Может быть, слабые маркетинговые какие-то предложения, поэтому не знаю. Вы вообще считали, что или пробовали? Честно говоря, нет. В основном белорусские вот такие вот. Почему-то они больше. Почему именно? Ну, по вкусу больше пользуются спросом, чем. Bugun savdo rastalariga chiqarilgan siroklar tarkibining asosiy qismini tvorog emas, balki shokolad aralashmasi tashkil qilmoqda. Bu bilan balki bolajonlarni aldasa bo'lar. Bilasizmi, mana shu bolalar shunaqa bir nozik organizmki, ularda bir shirinroq narsani bersangiz, ularga darg'a o'rganib qoladi. Xuddi ana shu Fanta Cola'ga o'xshagan mazasiz ichimliklar bor-ku, juda ham shirin. Ularni bir ichib ko'rgandan keyin shunday qilib doimiy talab qila boshlaydi tana. Bu yerda xuddi shunaqa narsa kelyapti. Masalan, bolalar bir yeb ko'rgandan keyin xuddi shokolad yegandek bo'ladi-da, keyin o'sha mana bu siroklarni talab qilaverishadi. Umuman bolalarga qanaqa siroklar olib berish kerak? Bolalarga norlaroq foydali deyishadi, lekin bolalarim ko'proq shirin yeyishadi. Shirini kamroq. Tvorojniy, o'sha tvorojniylar yaxshi. Yosh bolalarga ko'proq mevali, keyin sgushonkali olaman men, chunki boshqa tez aynaydigan mahsulot bo'lsa, anaqa ko'p turmaydi, achimqirab qoladi. Shuning uchun men zg'ishonkalini aynamaydigan nimani olaman. Bolaga ziyonsiz tarafini o'ylaymiz. Tadbirkorlar tomonidan qo'llanilayotgan marketingning ayyorona usulini ko'pchilik bilmaydi deb o'ylash xato. Мы пробовали, но сейчас мы их не покупаем. Почему? Потому что они облиты шоколадом. Да? Поменьше сладкого. Ага. Вредно для фигуры, вредно для зубов ребенка. Маку пенча фарзаларым, га? Да. Ширинлик унча она как мимо уза, та вся как мимо, едер мимо, ха? Энде углеводларны, мана масала углеводларны асоси зарары нема. Бу танада модданлаш процесста эйн керакли махсулот, лекин агар бу көплі кыса, албатта нема кылады. Балларын семиртирады. Ичак фаолетин бузады. Дисбактериоз халатыга алып келады. Keyin mana shuni hadeb iste'mol qilgandan keyin shunga muhtojlik paydo bo'lib qoladi. O'sha talab qila boshlaydi. Masalan, biz bilamizki, mana organizm kofega ham talabchanlik bo'lib qoladi. Darrov o'rganib qolishadi. Mana kakao moddasi bu yerda yozib turibdi. Kakao ikki tarkibida bor. Kofe kakaodan iborat. Uni ichida albatta tomirni toraytiradigan o'shali kofein deymiz. Shu modda nisbatan ko'p bo'ladi. Ya'ni bu bolalarni yoki nimalarni iste'mol qilganlarni tonusini oshiradi. Tomirlarni toraytirish xususiyatiga ega.
Eslatib o'taman, siz sifat nazorati ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz va shu o'rinda savol tug'iladi. Baxtli va hayotdan mamnun bo'lib yashashni istaysizmi? Bu muammo emas. Olimlarning isbotlashicha, to'g'ri ovqatlanish insonning psixoemotsional holatiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilar ekan. Ana shunday mahsulotlar qatoriga esa hech ikkilanmay shokolad va foydali tvorogni kiritish mumkin. Ana shu mahsulotlardan tarkib topgani uchun biz sirokning sifatini tekshirishga ahd qildik. Mahsulot bilan yanada yaqinroq tanishish uchun shahrimizning yirik bozorlaridan birida bo'ldik. Uni tanlashda xatolikka yo'l qo'ymaslik uchun мумкин. Какой-то аромат другой. Икинчи рақамлиси? А. Ёқмади. Мен бу яхши. Хўп. Мен бу ёқди. Яна қайси жиҳати сизга ёқди? Мен бу. Учинчи рақамличи? Йўқ. Сиз нима дейсиз? Менга биринчи рақамли. Чунки ўз шоколадли нарсани ёқтираман. Унда бу ҳам ёқди, учинчи ваш умуман ёқмади. А, бизга ҳам шоколадни ёқ. Шоколадлиси биринчи рақамлиси ёқди. Тўғрими, қайси жиҳати ёқди сизга? Shirin yaxshida, mana bular sal kisliroq ekan deyishdi. Achchiqroq. Achchiqroq, achchiqroq. Ha, bu shirin, nimasi ham zo'r masalan. Birinchi qadam shu shikrant qo'shilgan bo'lsa yaxshi. Bu yoqdagilar sizlar nima orasida nima bor ekan? Rahmoning ishonmaysiz. 2 bilan 3-chi raqamga ovoz bermaysiz, to'g'rimi? Nima sababdan? Yo'qmi, qanday? Qirib o'tabish, shirin yo'qish qolib bo'lmayapti. Menga ham birinchi raqam yo'qdi. Demak, hamma birinchi raqamli сирока ovoz berar ekan, to'g'rimi? Bular yaxshi emas ekan. Ну, на мой вкус, вот второй мне больше понравился. Чем оно лучше других? Ну, здесь просто как шоколад, это как будто как немножко кисло. А вот эта вот начинка вкусная. И сам вот творожок такой вкусный, приятный. Значит, вы голосуете за второе? Второй. Менге маш, икинчи рақамни шириллигингиз йўқ. Аҳоли берган овозларга кўра, биринчи рақамдаги сирок маҳсулоти энг кўп овоз йиққан ҳолда биринчи турдан муваффақиятли ўтди. Икинчи рақамдаги маҳсулот тури 2 овозга. 3-чи рақамдагиси эса афсуски умуман овоз йиға олмади. Бу ҳали ҳаммаси эмас. Ушбу амалиётни мутахассислар ўртасида ҳам ўтказдик. Энди мен истеъмолчи сифатида, масалан, ўша пештахталардаги сироқларни текшириб кўрганда, birinchi bunga mana birinchi sir masalan bu yerda olib iste'mol qilgandan keyin uni tatib ko'ramizda. Bu yerda mazasini ko'rganda bilasizmi, shunchalik ham shirinki, bu yerda sirni mazasi o'sha sirokni mazasi ikkinchi darajaga chiqib qolyapti. Birinchi darajadagi o'sha shokoladni, o'sha kakaodan qo'shilgan shokolad mazasini ko'proq beryapti bu yerda. Vot. A bu ikkinchi sirok, masalan, bu yerda tatib ko'rganda va hatto birinchisidan ham shirinroq. Demak, bularning tarkibiy qismini qarasak, mana birinchi sirokka 28% uglevod moddasi ma'lum bor ekan, ikkinchisiga 35%. Albatta, mana uchinchisi bu hali pechda uchinchisini tatib ko'rganda albatta nisbatan uglevod miqdori bu yerda ancha kamlik bildirib turibdi. Vot, endi sirokni bolalarga nima uchun biz tavsiya qilamiz? Ichidagi bizani qiziqtiradigan narsa kalsiy moddasi. Chunki o'sib kelayotgan bolalarda asosiy shu tarkibiy qismi tanada eng kerakli narsa bu kalsiy hisoblanadi. Shuning uchun o'sha qishloqlarni, o'sha sut mahsulotlarini yurishdan maqsad shu. Kalsiy miqdorini bolalarda yaxshi bolalarni to'ydirish. Vot, lekin mana oxirgi paytlarda mana endi taraqqiy etib kelyapti zamon, shunga zamonga qarab moslashib turli tuban o'sha siroqlarni shaklini chiqara boshlashdi. Siroq oldin biz bilamizki faqat oq shaklda bo'lardi. Oq shaklda o'sha hali tatib ko'rganda munchalik ham shirin emas, lekin ichidagi o'sha kalsiy borligi bilinib turardi. Mana tashqi ko'rinishini ko'rganimizda ham shokolad bilan qoplangan, tvorogi mayin, yumshoq. Shakarlar yaxshi, tvorog zichmas, yaxshi, mayin bo'lib turibdi. Ikkinchi raqamimizdan ko'radigan bo'lsak, tvorog ham juda ham yumshoq, mayin.
консистенциялар талабга жооп берди. Нордонлик даражаси ҳам яхши. 3-раqamimizdan ko'radigan bo'lsak, bu ham glazirovanный, ya'ni shokolad bilan qoplangan. Ichi kakaoli. Shakarlari juda me'yorda, yaxshi. Tvorglari svejiy, ya'ni yangi, muddatlari yaxshiligi ko'rinib turibdi. Ushbu fikrlar har kim o'z kasbi, o'z didi va tanlovidan kelib chiqib, fikr yuritishni yana bir bor isbotlaydi. Mahsulot muqovasiga ko'ra 50 gram sirokning 28-35 gramini uglevod tashkil qiladi. Bu esa o'z-o'zidan uning asosiy qismini shakar tashkil qiladi degani. Ushbu shirinlikdan organizmda shakar miqdori oshib, insulin gormonining ishlab chiqarilishi ko'payadi. Ba'zi hollarda esa aksincha, odatiy me'yordan tushirib yuboradi. Bunday paytda esa o'zimizda ochlik holatini seza boshlaymiz va qo'shimcha yana bitta sirok xarid qilishimizga to'g'ri keladi. Mana shu men oldimdagi siroklarni men tatib ko'rgandan keyin albatta ularning muqovasi bilan tanishib chiqdim, ya'ni ustidagi shu yorliqlari bilan. Ularni yorliqlari ichida ularni tarkibiy qismida nimalar bor? Albatta yozilgan. Yozi eng qizig'i mana shu 3 ta xiliga ham 3 oyning ham tarkibida shokolad bor. Eng kam miqdorda 3-sida. Eng ko'p miqdor 2-sida. Ana shu shokoladning ko'pligi masalan bu ziyon, chunki shokoladni ko'p iste'mol qilsa bolalarda ishtaha yo'qoladi. Keyin shirinlik bu ichaklar faoliyatini buzadi. Ichaklar faoliyat buzilgandan keyin biz bilamizki immunitet pasayadi. Shuning uchun mana bu manfiy taraflari bor. Keyin uchovida ham masalan tarkibida yog'lar bor deb yozibdi. Lekin yog'larning tarkibi qaysi yog'? Masalan, o'sha palmaviy yog'mi yoki o'simlik yog'imi o'sha yozilmagan. Bu katta rol o'ynaydi. Chunki oxirgi paytda biz bilamizki, masalan, o'simlik yog'larining foydasi bor. O'sha shu ale palmaviy yog' deydi. Butun dunyoda hozir shunga kurash ketyapti. Shuni manfiy ta'siri juda ham ko'p ekan. Afsuski, keyingi paytlarda tadbirkorlarimiz juda ko'p mahsulotlar ichida shu yog'dan foydalanishyapti. Lekin bu yerda faqat yog'lar bor deb yozibdi. Nonushta o'rnini bunday shirinliklar bilan to'ldirishga urinmang. Sababi ertalab tanovul qilinishi kerak bo'lgan foydali mahsulotlar o'rnini hech bir mahsulot bosa olmaydi. Savdo rastalaridan siroklarni xarid qilish chog'ida esa ularga qo'yilgan aksiyalar va urg'uli yozuvlarga aldanmang. Xarid qilayotgan paytda nimalarga e'tibor qaratasiz? Men xarid qilayotganda ko'proq sirokiga qarayman. Datalarni qarab olamiz. Yosh bolaga yedirayotganda baba apasmi-ku? Shuning uchun datalarga qarab olamiz. Orqasini hech o'qib ko'rganmisiz? Yo'q, orqasini o'qib ko'rmaganman hech. Sifatli siroklarni ishlab chiqarish juda mushkul. Mahsulot o'z holatini saqlab turishi uchun tarkibidagi tvorog miqdori siqiladi. Bu esa uning og'irligini kamaytiradi. Sirok shakli yo'qolmasligi uchun esa u muzlatkichda uzoq vaqtgacha ushlab turilishi kerak. Bu esa ko'p vaqt va ancha sarmoyani talab qiladi. Sifatiga ta'sir qiladi noto'g'ri saqlanish ham. Bunda ularning nordonlik darajasi oshib boradi va tvorogi nordonlashadi. Nordonlash hisobiga uni sifati buziladi. Shuning uchun xarid qilinayotganda uni maxsus muzlatkich joylardan xarid qilishligingizni tavsiya qilardik. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi chaqqon tadbirkorlar esa bu muammoni tarkibiga shaklini ushlab turadigan qo'shimchalarni qo'shgan holda osongina hal qilishadi. Aynan shuning uchun ko'p tadbirkorlar bu mahsulotni ishlab chiqarishdan bosh tortishadi. Foydali va sifatli siroklarning tarkibidagi tvorog miqdori yumshoq va mayin bo'lishi kerak. Xarid vaqtida esa davlat standartidan o'tgan va maxsus belgi urilgan sirok mahsulotni olganingiz ma'qul. Oziq-ovqat mahsulotlarining tamg'alanishi deganda xavfsizligi jihatidan barcha talablarni bajarishi to'g'risida iste'molchiga beriladigan ma'lumot deb tushunaman. Chunki ushbu ma'lumotni iste'molchi olgandan keyin qanchalik o'zini himoyalanganligi to'g'risida ma'lumotga ega bo'ladi iste'molchi. Oziq-ovqat mahsulotlarining tamg'alanishi bo'yicha texnik reglamentning asosiy talablaridan ham biri shu, iste'molchilarga beriladigan ma'lumotni
yaqqol ko'rinarli va tushunarli qilib berish bu asosiy talablardan biri. Bu ba'zi bir ishlab chiqaruvchilar deymizmi yoki tadbirkorlarimizning ma'lumotlarni kiritishda juda ko'pligi, ma'lumotlarning ko'pligini sabab qilib ularni juda ham mayda qilish holatlari kuzatiladi. Bu holatlarda sertifikatlashtirish organlari tomonidan bunday mahsulotlar tamg'alanish ko'rsatkichi bo'yicha javob bermasligi to'g'risida sertifikatlashtirish organlaridan xat qilinadi va bu nomuvofiq deb hisoblanadi. Chunki iste'molchi uni biror bir do'kondan yoki magazindan oladigan mahsulotini lupa bilan ko'rib yurishi kerak emas. Uni ko'rinarli bo'lishi kerak va tushunarli bo'lishi kerak. Iste'molchilarimizni ham bu holatlarda faol bo'lishlarini so'rab qolardim. Standart agentligining ishonch telefonlari 202-71-202-0011 raqamiga telefon qilib, ushbu holatlarda yozma yoki og'zaki murojaat qilish mumkin. Agar tadbirkor iste'molchidan hech qanday ma'lumotni yashirmay, to'g'ri muqovalagan bo'lsa, bu albatta yaxshi. Siroklarning iste'moldagi me'yori qancha? Sizchi? Kuniga qancha siroklarni iste'mol qilasiz? Ну, один максимум. То есть из-за того, что они очень жирные, они калорийные, я как-то стараюсь не это. И поменьше сахара. Haftada 3 marta to'lmat. Ko'p iste'mol qilaman. Yo'q, kuniga emas, shu haftada bitta ikkita yeb tursam kerak. 2ta, 3ta. Kuniga emas, haftasiga 2 marta beraman. Siz sirokdan ko'ra tvorog beraman ko'proq. Aslidachi, mutaxassislar siroklarni kuniga qancha miqdorda iste'mol qilishni tavsiya qilishadi. Endi siroklarni foydali taraflarini hisobga olib, masalan, kattalar qanchagacha iste'mol qilish mumkin, demi? Bir kunda 100-150 grammgacha iste'mol qilish mumkin. Yana bir marta ta'kidlab aytaman, agar o'sha allergiyasi yoki zamburug kasalligi bo'lmasa. Bemalol iste'mol qilish mumkin. Endi foydali tarafi bilasizmi? Hali bir nima deb? Biz uglevod kuch-quvvat beradi-ku axir. Mana yuqorida aytdik, o'sha buning ichida kakao bor ekan. Tomirlarni toraytirib, tonusini ko'paytiradi. Ya'ni vaqtinchalik ish faoliyatini yoki harakatchanligini ko'paytirishi mumkin. Bolalarni tetik qilishi mumkin. Mana shu yaxshi taraflari bor. Shuning uchun albatta yana bir marta aytaman, bu bolalarni o'sha ahvoliga qarab. Sog'lom bolalar masalan iste'mol qilsin. 50 gram, 100 gram bir kunda bu ziyon qilmaydi. Lekin ota-onasida allergiya bo'lib turib, bolasida hali yuzaga chiqmagan bo'lsa ham bu mahsulotlarni men tavsiya qilmayman. Faqat oq rangli, tarkibida shokoladlar, kakaolar bo'lmagan siroklarni berish mumkin. Ko'rsatuvimiz jarayonida siroklarni iste'molchilarga tattirib, ularning mahsulotlar borasidagi baholarini olgan edik. Navbatda esa mahsulotni sifat darajasini aniqlash uchun maxsus laboratoriyada tekshirish qoldi. Bizga 3 xil yog'lilik darajasidagi siroklar olib kelindi. Ya'ni bu 12%li, 23%li va 4.5%li. Bular hammasini tekshirib o'tganimizda o'sha muqovasiga mos ravishda yog'lilik darajasi chiqdi. Ya'ni bular hammasi me'yoriy hujjat talablariga mos keldi. Yog'lilik darajasidan tashqari bularni yana shakar miqdori ko'riladi. Shakar miqdori ham 20 dan kam bo'lmasligi sababli bularning hammaligini shakar miqdori 20 dan oshiq chiqdi. Birinchi mahsulotni ko'radigan bo'lsak, shokoladining konsistensiyasi tekis, yaltillab turibdi. Tvorog zich emas, yumshoqqina. Yog'lilik darajasi chiqdi, ya'ni bu 12% ekan, 12% yog'lilik darajasi chiqib va shakarning miqdori ham me'yoriy hujjat talablariga javob berdi. Ikkinchi sirokimizdan olib ko'radigan bo'lsak, bu ham sirok tvorogdan o'zidan tashkil topgan va shokolad donachalari bor. Buni siroki ham
judayam mayin, zich bo'lmagan konsistensiyaga ega, shakar va yog' miqdorlari me'yoriy hujjat talablariga javob berdi, ya'ni normada chiqdi. 3-sirokimiz tvorogdan tashkil topgan va usti shokoladli glazurlangan. Shokoladlari yaxshi, mayin, yaltillab turibdi. Tvorogi shirin. Shakar darajasi me'yoriy hujjat talablariga javob berib, nordonlik darajasi ham me'yorda chiqdi. Kuzatganingizdek, o'zimizda ishlab chiqarilgan siroklar laboratoriya natijalariga ko'ra ijobiy deb baholandi. Demak, tadbirkorlarimiz bu kabi mahsulotlarni ishlab chiqarishda muhim jihatlarga e'tibor qaratishni unutishmabdi. Faqatgina maslahatimiz yuqorida mutaxassislarimiz e'tirof etgan kamchiliklarga e'tibor qaratishsa bas. Yana mahsulotning sifat nazoratida ko'rishguncha omon bo'ling.